Akalar, mana ertalabki ovqatini yeyapti soliq qo'ylar. Arpa, silos, beda, kepe. Kimga kerak bo'lsa, sotiladi mana shu qo'ylar. Narxi 3 million 800 ming so'mdan qilib beraman hammasini olganga. Soni 25 dona. Bir oy, 1,5 oyda tug'adiganlari ham bor ichida. Mana, kimga kerak bo'lsa, manzil Nazarbekda. Yeb ichishlariga bir hafta kafolati bor. Mana bu yerda tug'magan hali Qirg'izdan kelgan soliq qo'ylar. Bular ham hammasi sotiladi. Narxi 3 million 800 ming so'mdan qilib beramiz. Yeb ichishiga bir hafta garantiya. Mana oxiri to'la yem, arpa, silos, beda. Sifat qo'ylar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Telefon nomer tashlab ketaman.